sportdan kelgan sportchilar bilan boshlashadi. Tam novoy pobeda, yangi O'zbekiston, yangi g'alabalar sari intilmoqda. Sport bu juda katta kuch qudrat bu. Bu juda katta namuna bu. Kerak bo'lsa ertangi kunimizni ishontirish va inontirish yoshlarimizni mana shu hozirgi juda katta ko'zi yonib bilimga chanqoq, sportni har bir turiga chanqoq bo'lgan yoshlarimizni agar biz o'z vaqtida bag'rimizga olsak, mana shu yutuqlarimiz bo'ladi. Bizni tanimizda Jaloliddin Manguberdi bobomiz Amir Temur Pahlamon Mahmud Qon oqayapti. Biz shunga munosibmiz va shu munosiblikni har daqiqada butun dunyo hamjamiyatiga tarannum qilishga shoshilishimiz kerak. Узтелеком.